Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun 30-mart, ya'ni Hayit bayrami. Hammani bayram bilan tabriklaymiz. Xo'sh, turgan joyimiz Ilonsoy, Samarqandda joylashgan. Samarqand tumanida, ayniqsa bunaqa joylarni ko'rsangiz maza qiladigan. Bu yerda hozir klubnik ekilgan. Sortini ayta olmayman chunki so'ramabman. Bizda kamchilik bo'yicha ko'proq maslahat beriladi. Kamchiliklar bu yerda hozir bizda xo'sh yetishmovchiliklar bor. Magnili, sulfatli ozuqalar, temir moddalar berilishi kerak bo'ladigan klubnikni oldida turibmiz. Xo'p, bularga hozir berilayotgan ozuqalarimiz A bochka, B bochka bo'lib berilyapti. Bunaqa joylarda klubnikalarni ozuqa bergandan keyin yerini, pH'ni o'lchab turish kerak bo'ladi. Bizda hozir tomirni o'zidagi o'sha tomir oldidagi yerni pH'i 6,5. 6,5 bo'lgan joylarda, o'sha 6,5-7 bo'lgan joylarda o'sha klubniklarning ta'mi kisli bo'ladi. Ya'ni sho'rcha, nordoncha shunaqa bo'ladi. Buni chiroyli qilish uchun bargidan kaliyli ozuqalardan sepib turish kerak bo'ladi. Kaliyli ozuqalarni berganimizdan keyin bu ta'mini o'zgartiradi. Xo'sh, mana bunaqa hosillarga to'g'ri duch kelib qolsangiz, bu yerda ko'p kishi ari changlatmasligidan yoki hosil shu gullari changlamagan hisobida mana shunaqa holat bo'lib qoladi deb aytishadi ko'p kishi. Buni ham yechimi bor. Bizda hozir arilari bor, lekin nima deydi? Changlanishi balkim yaxshi bo'lmayotgandir, balkim ozuqa yetishmayotgandir. Shuni hisobida mikrobiotikning Bloomguard degan imminna guli uchun ozuqasi bor ozuqalardan tashkil topgan Bloomguardni sepsak, bu nima qilib beradi? Gullarni ochilish jarayonini tezlashtirib, gulini hosilga tayyorlab beradi va o'tkazuvchanlik. Hozir bironta bitta kasalchasini topib olaylik-da. Xo'p, qani-san? Hey yo. Xo'p, mana bunaqa bo'sunaqay, durakay hosil paydo bo'lib qolgan. Bu holatda biz nima qilamiz? Masalan, xuddi shunaqa, mana bunisini ko'rsataylik. Mana bu yerda hozir klubnikamiz juda ham ko'p. Tasavvur qiling, mana bu tana, bu ona tana hisoblanadi. Ona tana birinchi bolasiga qaraydi. Xo'p, mana buni ajratib olaylik. Mana birinchi tana, mana bola yosh bola bo'lgan, yosh bolaligi uchun bunga qaragan u, bundan keyin ukasi tug'ilib qolgan. Mana ukasi tug'ilayotgan payti uje mana bu hosilga qaramagan, mana bu ona. Hosilga qaramagandan keyin bu hosil uje mazasi qochishni boshlagan. O'sha paytda mana bu yerda uje yana paydo bo'lgan. Mana ko'ryapsizlar, mana bu ham shu shunaqa kasallik. O'sha bundan oldin mana bu yerda bo'lgan hosil, mana ikkita hosil bo'lgan, bular endi kasal bo'lganda, kasal bo'lgandan keyin uzib tashlangan. Hozir kasallikni ko'rsataman. Ozuqa yetishmay qolgan. Mana shunaqa holatlarda mana bu yerda gullagan payti, ham hosil bor payti Bloomguardni sepsak agar, ham buni joyiga solib ketadi va undan keyin yana boshqa dorilar bor. Sepib yana chiroyli qilib ketish mumkin. Shuni hisobida Bloomguard yosh bolami yoki katta bolami, o'sha hosillarmi, mayda hosilmi, katta hosilmi, hammasiga birdan bir xil yordam berib ketadi. Faqat Bloomguardni sepganda arilarimizni 1-2 kun olib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bizda klubnikimizda bu yerda hozir kasallikda avj olyapti. Hozir shu kasallikni ham ko'rsatmoqchi edim. Kasallik, где ты, братишка мой? Hozir. Tak. Kasal. Axir biz buni topdik. Xo'sh, bu kasallikni ko'ring mana. Tanasi oqargan. Tanalari oqarib kelgan mana. Oqarib kelgan. Va hosilga bergan, mana hosilga. Bu kasallikka teginib, boshqa klubnikka teginsangiz, boshqa tomonga teginsangiz kasallik o'tadi va bundan tashqari bu osilib turibdi. Buni to'g'ridan to'g'ri tushadigani kasallik mana tagida turibdi.
Bu kasallik uchun immunnoy tomiridan faqat ishlov berib bo'lmaydi. Bor paytda. Hozir bizada arilar bor. Arilar bor paytda fungitsid yoki ximikatli dorilar sepsak agar, biz arilarni o'ldirib qo'yamiz. Shuni hisobida ko'pincha klinikani tomiridan fungitsid yoki boshqa dorilar beriladi bu kasallik yo'q qilish uchun. Lekin bu kasallik yo'q qilish uchun tanasida yo'q qilishi mumkin, lekin mana bu kasallik barglariga va boshqa yerlarga o'tish xavfi kuchayib ketadi. Xo'p, biz nima qilamiz buning uchun? Tomiridan kasallik uchun ishlov beriladi va bargidan ham обязательно sepiladi. Xo'p, meni kuzatib boring. Agar savol-javob shunaqa pomidor, bodring, klubnika va undan tashqari boshqa va o'simliklar, bug'doydan tortib daraxtgacha bo'lgan o'simliklarga agar yordam kerak bo'lsa, Telegramdan agronom bloger deb qidirsangiz, meni linkim kelib chiqadi. Xullas, savolingizni bemalol tashlayverasiz. Lekin telefon qilsangiz, telefonda qiyin masala. Eng yaxshisi Telegramda yozsangiz, nasib bo'lsa Telegramdan ham gapirganimiz, savol berganingiz hammasi joyida qoladi. Men bilan birgalikda ketsangizga birdan baraka topib, xudo xolasa agronom ham bo'lib qolishingiz mumkin.